Joining topic dan banyak sekian tahun ini Komite Jomester Islam Asia Tenggara kita dan kami sebaca dan kita aktif dalam ini. Pak, ada siapa yang boleh datang tadi di bazar? Bukan pada hari Senin dan Kamis, tetapi pada hari Khamis. Jika pasalok banyak berat, yang jadi bakti kuli tulang siang bazar yang ada pada hari ini sahaja awal. Pada hari Senin ini aktif student, yani Adi Kus Farzandi boleh datang.
kemalatlar. Endi dilga bog'da, ko'ngillarni shoda, bizni to'yiga chorla, yozishdi dasturxon Davronbek Kamolaxon. Qo'ldan bermay chiroqni, yetib har qanday yo'lni, rashki yomon kiyovni. Qarang bugun shoh shodon Davronbek Kamolaxon. Kelasiyim shu onda Qo'qon degan tomonda askarlar xonadonida tug'ilsinay jajjol bilan Davronbek Kamolaxon. Bu ro'yobi ertakni ayting hamma tilaklar. Chalavering farsakni inshaalloh baxtli bo'lar begumon Davronbek Kamolaxon. Baxtli bo'ling. Rahmat, Abdujabbor Fayziyev rahmat aytamiz. Tabriklamoqchi bo'lgan bolalarimiz, akalarimiz, marhamat aka bo'lsa, do'xta aka. Sizlar, marhamat. Xo'shabdek. Donami, hajon. Niyatlarimni shubaratxonimizga xonim. Ilohim nodirakamman, kelayman, samolyotlar ruh qizim, ilohim hajlarga borib, hojonda, hojona qilishdagi nasib etgan bo'lsin. To'ylab muborak bo'lsin, hajon. Allohumma assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Davronbek qo'sha qara baxtli bo'ling. Sizni baxtli kamolingiz orzu qilamiz. Sizni nodirakamman kelay bo'lsin. Xudo xolasa nashr kunlarda yaxshi kunlarda barchamizni xatolarimizni xato qilmasdan besh yil bo'lak kelib sizni xushlas qilsin. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar. Allohumma assalomu alaykum. Sherigilgan barcha xonadonlar, davlatga aka tabriklayman. Barcha ustozlarimizni chiroyli tilaklarga qo'shilaman. Va qishiq amakimdan amakimni ham tilaklarga qo'shilaman. Aka baxtli bo'ling. Xudo xolasa kelasi yili farzandlaringizni besh yil to'yida ham yoningizda turishni nasib qilsin. Sog' bo'ling, baxtli bo'ling aka. Rahmat, rahmat Qodirxonni mana shu hozir bo'layotgan fasli ham juda omadli bo'lishini chindan tilaymiz. Dilzaxon, xudomiz. Marhamat, Dilzaxon ustayla. Rahmat, avvalambor assalomu alaykum, soyatimdan kelgan mehmonlar, qarindoshlar, opa-singillar, akalar. Bugungi oqshom barchaga muborak bo'lsin. Tabriklayman Davronjon Kamolaxon bilan baxtli saodatli bo'ling ustozlarimiz. Shu duolaringizga, niyatlariga qo'shib qolaman. Xudo xolasa kelgusi yilda qatorimizdan xato bo'lmasdan chiroyli bir aqiqa to'ylarda ko'rishni nasib qilsin. Rahmat. Assalomu alaykum, shukrlar yig'ilgan opa-singillar, qarindoshlar, jigarlar, hammanglar xush kelibsizlar. Shu davraga Muslimani chaqirmoqchiman rektorimizni. Muslimani Muslimalini taklif etamiz, marhamat davramizga albatta hozirda Qodirxon seriali ijodkorlari hali davom etmoqda davramizga tashrif buyurishni. Husniddin, marhamat. Yoshlarimiz kuchlari bilan qo'shaqarisin, baxtli saodatli bo'lsin. Assalomu alaykum, yaxshisizlar, xush kelibsiz. Bo'lmoq aka, baxtli bo'ling, ilohim sog' bo'lsin. Xudo xayrli baxt bersin, sizlarga shakar yaxshi farzandlarni nasib qilsin. Xudo xohlasa shu hamma kunlar ko'p bo'lsin. Mana shu islomiy to'yni chiroyli qilib o'tkazaylik. Islomiy. Mana shu bora Qodirxon serialni operator to'g'ri hech kim tanimaydi. Lekin hamma biladi. Aka tabriklayman. O'zingiz o'ylagandek go'zal olani vakili bo'lingiz. Baxtliman, rahmat katta. Assalomu alaykum hammaga. Davron baxtli bo'linglar, baxtli deyman hammaga. Baxtli bo'ling. Alloh nur joy bersin, baxtli bo'l. Taqdirchi. Qani akalarimiz, ikki og'iz, ikki og'iz tabriklarni, marhamat. Shu fursatdan foydalanib shu Qodirxon serialni dunyoga kelishiga, shu odamlarning mehri muhabbatiga sazovor bo'lishiga eng katta sababchi inson bor ustozimiz Musohon Hurmatov. Agar shu inson bo'lmaganlarida Qodirxon seriali hali bu darajada ommalashib, mana shu kunga yetib kelmagan bo'lardi. Ustoz san'atkor Musohon Hurmatovga gudroz farsaklaringiz azizlar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Musohon Hurmatovga albatta mana shunday bir ijod uchun
rahmat aytamiz. Mana shunday bir chiroyli loyihalarni ajoyib seriallarimizni loyihalarini muallifi sifatida va albatta barcha ijodkorlarimizni boshi sifatida rahmat aytamiz. Umrlari uzoq bo'lsin deymiz va bugungi barcha ijodkorlarimiz Abjobor to'lqinlari deganda Davronbek ovoz bergan dublyaj aktyori Abjobor Faysiyev yana bir chiroyli tabrik yoki istaklar bilan Davronbek bekorga shu so'zni ishlatmagan ekan. Kelin bolaga aytmoqchiman. Kim so'rasa ham aytib qo'y. Sen bansan. Seni mendan hech kim tortib olmaydi degan. Ilohim hech kim tortib olmasin. Baxtli bo'ling. Shunaqa bir jamoangiz borligiga havas qildik. Ko'rsaymiz. Rahmat aytib qo'y. Shundan makamat kiyos. Mashhur so'zlar bor, sekir olsam. Qiz farzand muborak bo'lsa, xushnudi. Rahmat, asaga chalqamiz. Avval ustoz degan assalomu alaykum. Ustoz keling. Joyda bank tutib turibdi. Ustoz san'atkor O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Musofon Nurmatov. Assalomu alaykum. Mashhurligi bayramimizga tashrif buyurganlar. Ilohiy mahsharimiz baxtli bo'lsin. Eng yaxshi oilalardan bo'lsin. Nodir akam eng baxtli oilalar bo'ldilar. Farzandlarni tabriklaymiz. Eng yaxshi oila bo'lsin. Biz hammamiz havas qiladigan yurtimiz havasidagi oila bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Nodir aka. Keling, Nodir aka, marhamat. Nodir akamiz kelibdi, ko'proq qarsanglar bo'lsin. Eshitilmayapti, dublyaj. Archik. Farzandlaringizga baxt tilayman. Hayajondalar. Keyin akam mikrofonda gapir. Rahmat, Nodir aka, rahmat. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Bo'lsa boshqalarni gapirtirasiz, o'zingiz gapirmaysiz. Nodir akamiz to'g'ri tushunamiz, ustoz. Yana bir narsa aytmoqchiman, shu rahmat, rahmat deymiz barchangizga. Qodirxon seriallarining barcha ijodkorlariga rahmat aytamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Bugungi kechamizdan mezbon san'atkori Muhammadjon Do'stjonovga navbat bersak-da, chiroyli qo'shiqlar bilan albatta Qodirxon seriallari ijodkorlari desa, programmamizga taklif etamiz. Marhamat. Instagram.
Jamshid Begaplazimov kuydaydılar. Don't stop.
Assalomu alaykum, tabriklaymiz, baxtli bo'linglar, shirin farzandli bo'linglar. Marhamat, shoh boshlanamiz. Yoshlar, bolalar show production'ı bir izlere. Papuri. Hani yoshlar, bolalar, o zaman